Kiymaganimga ham qancha bo'ldi. Unisi bilan kiyadigan bo'lsam, bu qalpoqni kiyishim kerak. Yaxshi. Qaranglar, koshloglarim ham hammasi atlasdan da-da-da-dam. Yo'q, bu hozircha uncha ketmaydi. A, mana bu ro'mol, bu ro'mollar mana bu anaqa bilan anaqa qilsam bo'ladi. Oy, Raya, haqiqiy kamalak радужный anaqa bo'lib qolding, kamalakli ayol bo'lib qolding. Xo'p, qizlarjonlar, milliylikni sog'inganlar. Tayyormisiz atlas partiyaga kelishga? Shuncha kiyimlarim bor, hali yana bitmaganlari bor. Ko'ramiz, tanlaymiz. Qani, qaysi birini kiyaman? Hozir hammasini sizlarga bitta-bitta kiyib ko'rsataman. Tanlaymiz, qaysi birini kiyishimni. Qani, zirelarim? Biram milliylikni sog'inib ketdim. Biram sog'indim. Faqat jinsi shimlar kiyaverib, krossovka, спортивка lar kiyaverib, ayollik energiyasini bori ham qochib chiqib ketgandek. Ana endi nima qilamiz? Ayollik energiyalar.